Bolalar, sizlar bilan Azizjon. Bugungi videoda biz shunaqa endi videoni orqasidaman. Videoni orqasida narsa yasadim, ko'rgan bo'lsanglar. Hali ko'rmadinglar, to'g'rimi? Mana bolalar, videoni orqasida shuni yasadim. Hali tovarlar yo'q. Lekin endi keladi. Bu esa blok turadi komanda blok bolalar. Ne qo'yilmayapti endi? Bo'pti endi bolalar, nima qilamiz endi qo'yilmasa ham. Endi bolalar endi nima qilaman? Qo'yilmayapti. Mayli endi uni portal qurganman bolalar. Uyning orqasida Eiffel minorasini ham qurganman, oldin ko'rsatganman bolalar. Tog'ga qurmadim negadir mana shu portalni. Tog'ga qurgim kelmadi bolalar. Hozir ko'ramiz, Nezerni ham ko'rib kelamiz endi. Nezerni ham ko'rib kelamiz. Nezerni ko'rib kelamiz bolalar. Bolalar. İflas. Mo. Bolalar shunaqa endi. Molni, mol. Mol obacham bor endi, so'kinmasligi. Chiqib, amal etaveraman. Ko'ryapsizlar, mol obacham bor bitta. Videoga yetganimda xalaq beradi. Shunaqa mol obachanglar bo'lsa, sizlar ham. Bormi sizlarning obachanglar mol? Mol obachanglar bo'lsa kerak. Video olayotganinglarda xalaq qiladigan. To'g'rimi? To'g'rimi? So'kinib video olayotganda. To'g'rimi bolalar? Akalaxonlar, bu videoni kattalar ham ko'rishi mumkin. Ne so'kinyapsan desanglar, men emas, bojam. Bo'ldi endi unutamiz, obchamni ham o'zimiz. Unutamiz, yo'taladi o'zi jinniga o'xshab. O'zicha jinnicha musiqalarni qo'yib oladi men kompyuterim yonida. Jinni. Xullas, bobacham shu. Bobacham bor yo'q. Endi nima qilamiz bolalar? Nima quramiz? Endi nima quramiz desanglar, mana shu creeper yoniga bitta mana shu qo'limdagi emerald blokdan, emerald zumrad blokdan xullas nima qurmoqchi edim? Bitta uycha qurmoqchi edim. Oldingi videoda aytgan bo'lsam, aytgan bo'lishim kerak, oldingi videoda qurgim keluvdi emerald. Kichkina katta bo'lmagan emerald uy quramiz. U emeraldni ham topish qiyin bo'ldi. Qishloqqa borib keldim. Qishloq shu mana bitta qishloq, mana shu yerdan to'g'ri yurib ketaman. Mana shu uzoq ko'rinmaydi, salyutlar bilan uchib borganman. Keyin yana qaytib kelganman. Mana 4 tali bo'ladi. Yana 5 tali bor. Mana 4 tali bo'lishi kerak. To'rga to'rt bo'ladi. Yo'lda ham to'rt bo'lishi kerak bola. Bo'lmasa xalaq berishi aniq. Qo'y. To'rga to'rt bo'lishi kerak. Creeperga ham tegib ketmaslik kerak. Nechta blok ekan bu yerda? Bir xil qilaman. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. Beshtalik. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. Mana shudan 5ta blok. 4ta, bitta, ikkita, uchta, to'rtinchisi 4ta. Mana endi yana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita. Mana shudan to'g'ri, mana shudan yana qilamiz. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Manimcha, bo'ldi. To'g'rimi? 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 To'rtta, bitta ortiq. E'tibor berganlar bor, mana shu. O'shaning uchun baland gapirolmayapman. E'tibor bermanglar. Hech bolaga e'tibor bermasdan videoni kuzatib boringlar. Aytgancha, videoga подписаться va like bosib qo'yamiz, bolalar. Bu mani 1000 taga olib boradi. K bo'lishimiz kerak, bolalar. 800 ta bo'lishimiz kerak tezroq, bolalar. Tezroq, tezroq yuboringlar shuni endi. Hozir ozginchagina like. Hamma 5 tadan like bosib chiqsa, вообще ko'p bo'lib ketadi likeimiz, bolalar. Keyingi videoda bitta mod ishlataymikin, bolalar? Kommentariyaga yozib qo'yinglar. Ha, ishlating aka desanglar, ishlataman keyingi videoda bitta mod. Agar yo'q desanglar, ishlatmayman mod. Sizlarga bitta videoni video qilaymi, bola? Pulli Minecraft tortolmayapsizmi? Bu siz haqida yaxshi mod. Happy mod Google yozinglar. YouTube'inglar bo'lsa, YouTube'ga Happy mod deb yozib ko'ringlar. Birinchi o'qib ko'ringlar, keyin Happy mod deyglar Google'ga. O'shanda Happy mod chiqadi. Uni megabaytinglar bo'lsa, ozgina megabaytga tortsa bo'ladi. O'shaning uchun tezroq tortib olinglar. Haqiqiy Minecraft. Men ham Google'dan tortganman. Megabaytga. Birinchi Happy modda tortib olinglar, bo'lmasa umuman qiyin. Dollar bo'ladi. Olmos. O'z izmirutimiz tugabdi-ku, bola. Mayli. Keyingi videoda davomini chiqarib yana qilib qo'yaman. Bola. Ana. Har kuni polizni birinchi tozalayman deyman, bola. Tozalamayapman. Bo'lmasa ishga vaqt bo'lyapti. Har kuni tozalab qo'yaman deyman. Ko'ryapsizlar, bolalar, endi mana shuni oxirigacha qo'ysam bo'lmaydi, bolalar. Hozirgina turdim o'zi. Videoni boshladim shunda. Bitta yetmabdi, bola, bitta. Bittaginadan keyin 64 bitta bir stak bo'lardi. Men o'zi yangiman, bolalar. Yana kanalga endi tezroq yig'ib beringlar, endi like, subscribe. Gambitga o'xshab aytaman, mana Gambit nima deydi? Like'ga sipatishga, subscribe'ga kalla qo'yasizlar. Buni Gambit shunaqa deydi. Gambit tog'a. Gambit aka ko'rgan bo'lsangiz bu videoni, unda xafa bo'lmang. O'zi haqiqiy nima shu? Ana ikkitasi o'rtog'imniki. Ularni uyiga kiraman deb o'g'irlab chiqaman hamma narsani. Eshigimni yopib qo'ymasam uyga bir narsalar kirib ketadi. O'shaning uchun eshigimni yopib qo'yaman. Mana bunda bitta o'rtog'im turadi. G'irt o'sha bola. So'kinmoqchi bola, sakkiz so'kinmayman. Buni kichkinalar ham aniq ko'radi, kattalar ham ko'radi. O'sha O'shaning uchun ustimdan bu videoda so'kinishga harakat qilmayapman. Endi nima qilsam bo'larkan? Ha, bolalar, endi nima qilaman? Nima qilardim bolalar? Hozir endi yigitlarni chaqirib kelaman. Men bola endi nima qildim? Mana bolalar, anaqa men hozir men nima qildim deb o'ylaysizlar bolalar? Hozir bir narsa qildim. O'zi yigitlar qani bolalar? Voy, bitta yigitlarni chaqirib keldim. Mana bolalar. Xayr bolalar.